Bugun bizlar sizlar bilan 33-chi darsimizni va bugungi darsda Bootstrapning yana yangi 3 utilita klasslarini Position, Shadows va Sizingni ko'rib chiqib, kod yozib, yanada yaxshiroq bilib olamiz. Dars rejasiga keladigan bo'lsak, u 3 qismdan tashkil topgan bo'ladi. Darsimizning birinchi qismi Position Utility klasslari haqida bo'ladigan bo'lsa, undan so'ng Shadows va darsimizning oxirini Sizing utilitalarini ko'rib chiqish bilan tugatib olamiz. Unda kelinglar birinchi bo'lib Positionni ko'rib olamiz. Xo'sh, Position Utilities nima ekan? Bu maxsus klasslar to'plami bo'lib, ular yordamida elementning position xossasi uchun qiymatlar ko'rsatish imkoniyati mavjud ekan. Biz position xossasini CSSda dasturlash kursida ham o'tgan edik va bu havolalarga o'tib, ularni yana bir marta qaytarib olishingiz mumkin. Qisqa qilib aytganda, position bu elementning veb sahifadagi joylashuvini belgilab berar ekan. Keling, endi bu kodni ko'chirib olib, uni amalda ko'ramiz. Bu kodni ko'chirib oldim, VS Code'ga o'tib, bu yerga joylab, e'tibor beringlar, endi bizda 5ta div elementi va endi har biri position chiziqcha static, position chiziqcha relative, chiziqcha absolute, chiziqcha fixed va chiziqcha sticky klasslariga ega ekan. Demak, bu klasslar elementimiz uchun, ya'ni div uchun position xossasiga birinchisi static, keyingisi relative, undan keyingisi absolute, undan keyingisi fixed va oxirgisi sticky qiymatlarini ko'rsatib o'tar ekan. Buni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, bizda bir nechta elementlar bu yerda ekranga chiqdi. Keling, bu yerdan style qismini o'chirib tashlasak ham bo'ladi, bizga kerak emas. Va albatta, prasmatret kod yordamida bu div elementlarimizni birma-bir ko'rib chiqargan bo'lsak, mana position static klassiga ega bo'lgan div elementimizni position static qiymatiga, keyingisi esa relative, undan so'ng absolute, undan keyingisi fixed va oxirgisi sticky qiymatlariga ega ekan. Demak, tushunib oldik, position utility klasslaridan foydalanib elementimiz uchun position xossasiga qiymatlar ko'rsatib o'tish imkoniyatiga ega ekanmiz. Endi biz elementlarni joylashtirishni ko'rib o'tamiz. Demak, bizda umumiy ko'rinishi quyidagicha klasslar mavjud ekan. Demak, nuqta bu klassni boshlanishini belgilaydi. Keyingisi property va chiziqcha endi positionni yozish orqali elementlarimizni joylashtirish imkoniyatiga ega ekanmiz. Property uchun top, start, bottom, end qiymatlarini ko'rsatish imkoniyatiga egamiz. Demak, top bu vertikal tepadan joylashish, start esa gorizontal chapdan, bottom esa vertikal pastdan, end esa gorizontal o'ngdan joylashishni bildirar ekan. Position uchun esa 0, 50, 100 qiymatlarini ko'rsatib o'tishimiz mumkin va 0 bu qirrasidan joylashish, 50 esa qirrasidan 50% masofada joylashish, 100 esa qirrasidan 100% masofada joylashishni ta'minlar ekan. Endi kelinglar buni kod yozib, yanada yaxshiroq tushunib olamiz. Bu kodni ko'chirib olamiz, VS Code'ga o'tib, bu yerga, demak, joylab va endi albatta style qismini ham ko'chirib olamiz. Bu yerga o'tib, title'dan pastga joylab, endi birma-bir tushuntirib o'taman. Bundan oldingi umumiy ko'rinishga keladigan bo'lsak, bu property chiziqcha position ko'rinishiga ega edi. Demak, bu yerda biz property'ga top, position'ga 0, keyingisida property'ga yana top, position'ga yana 0 va pastroqda esa endi property'ga bottom, position'ga esa 50 va keyingisida property'ga end, position'ga esa yana 50 ko'rinishdagi qiymatlarni ko'rsatib o'tdik. Va albatta, bu yerda bizda box container'imiz mavjud. Ya'ni bu elementlarimizni o'z ichida saqlovchi konteyner mavjud. U faqatgina height va background color'ga egaligini ko'rishimiz mumkin. Black box klassi esa bu har bitta div elementimizni qora quti ko'rinishiga o'tkazish uchun ishlatilgan ekan. Demak, buni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, elementlarimiz endi tepada, pastda, o'ngda va o'ng taraf pastda va o'rtalarida joylashganini ko'rishimiz mumkin. Endi bu qora qutimizga sichqoncha olib borib inspect qiladigan bo'lsak, mana ko'rishimiz mumkin, u position absolute va undan tashqari bottom 0, ya'ni pastdan 0 masofada, ya'ni pastda qirrada joylashishni bildiradi. Start 0 esa chapdan 0 masofada, ya'ni chap tarafda joylashishni bildirar ekan. Agar biz bu qora qutimizni qaraydigan bo'lsak, endi bunda position absolute va top 0, ya'ni tepadan 0 masofada va end 0, ya'ni o'ng tarafdan 0 masofada joylashishni belgilab berar ekan. Bu yerda end 0, top 0 qanday qiymatlar ko'rsatishini bilib olishingiz mumkin. Endi esa pastroq tushib,
bu elementlarni markazga joylashtirishni o'rganib olamiz. Hozirgi holatda elementlarimizda, demak, markazda joylashmagan, lekin biz maxsus klass yordamida bularni markazda joylashtirish imkoniyatiga ega ekanmiz. Uning uchun bu kodni ko'chirib olamiz va albatta VS Code'ga o'tib, bu yerga joylab, endi e'tibor beringlar, bizda position absolute, top, start klasslariga qo'shimcha ravishda translate middle, ya'ni o'rtaga ko'chirish klassi ham mavjud ekan. Buni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, endi bu qora qutilarimizni, bu konteynerimizni o'rtalarida, ya'ni qirralarni o'rtalarida va konteynerni o'rtasida joylashganini ko'rishimiz mumkin. Agar bu xohlagan qora qutimizga sichqonchani olib borib, translate middle nima berishini ko'radigan bo'lsak, mana ko'rishimiz mumkin, u transform xossasiga translate -50 va -50% qiymatlarini ko'rsatib o'tar ekan. Translate'ni biz CSS'da dasturlash kursida ham o'tgan edik. U darsga o'tib, yanada yaxshiroq bilib olishingiz mumkin. Endi esa pastroq tushamiz va biz bu translate middle'ga faqatgina x yoki y qiymatlarini ham ko'rsatishimiz mumkin. Demak, bu kodni ko'chirib olib, bu yerga joylab, endi e'tibor beringlar, translate middle'ning o'rniga translate middle x va translate middle y klasslari ko'rsatilgan. Saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, endi elementimizga sichqonchani olib borib ko'radigan bo'lsak, demak, bu yerda faqatgina translate middle y va endi bu faqatgina y yo'nalishi uchun -50% qiymatni ko'rsatar ekan. X esa aksincha faqatgina x yo'nalish uchun -50% qiymatini ko'rsatib o'tar ekan. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi va endi kelinglar quyidagi misolni ko'rib, position klasslardan qachon foydalanishni yanada yaxshiroq bilib olamiz. Bu kodni ko'chirib olamiz. Demak, VS Code'ga o'tib, bu yerga joylab, endi e'tibor beringlar, bizda div, ya'ni bu tugmalarni o'rab turuvchi element va endi bu tugmalar position relative, ichidagi elementlar esa position absolute, top 0, start 100 va translate middle va yana boshqa klasslarga ega. Buni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, endi bizda quyidagicha tugmalar ekranga chiqdi va bu tugmalarni biz asosan veb sahifada ko'rishimiz mumkin. Demak, biz ham quyidagicha elementlarni yaratishimiz uchun position utility klasslardan foydalanib osongina amalga oshirishimiz mumkin ekan. Men o'ylayman, darsimiz tushunarli bo'ldi va albatta position haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun docs, utilities, position qismiga o'tib, bu yerda u haqda yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin ekan. Demak, darsimizda endi ikkinchi qismiga o'tamiz va ikkinchi qism bu shadows utility class haqida. Shadows bu klasslar to'plami bo'lib, elementga soya qo'shish yoki olib tashlash imkoniyatini berar ekan. Quyidagi rasmda ko'rib turibmiz, bizda 4 ta element bor. Birinchisi hech qanday soyaga ega emas, keyingisi esa kichikroq, keyingisi odatiy va oxirgisi kattaroq ko'rinishdagi soyaga ega ekan. Endi kelinglar bu kodni ko'chirib olamiz, VS Code'ga o'tib, bu yerga joylab, endi bizga style qismi kerak emas. Saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, bizda 4 xil ko'rinishdagi element va 4 xil ko'rinishdagi soya ekranga chiqdi. Va bu soyalarni elementimizga ko'rsatish uchun shadow none, ya'ni soyani olib tashlash, shadow sm, ya'ni small, kichikroq soya, shadow esa odatiy soya, shadow lg esa kattaroq soyani elementimizga ko'rsatib o'tar ekan. Men o'ylayman, soyalar ham tushunarli bo'ldi va bu haqda ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun, demak, docs, utilities va shadows qismiga o'tib, bu yerda u haqda yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa darsimizning oxirgi qismi sizing utilities haqida bo'ladi. Demak, bu maxsus klasslar to'plami bo'lib, elementni o'lchovlarini, ya'ni balandligi va kengligini o'zgartirish imkoniyatini berar ekan. Quyidagi birinchi bo'lib ota-ona parent elementga nisbatan o'lchov tayinlashni ko'rib o'tamiz. Demak, bu rasmda ko'rib turibmiz, 5 ta element bor va ular har xil width, ya'ni kenglikka ega. Va biz bu widthlarni maxsus Bootstrapning klasslari yordamida ko'rsatib o'tishimiz mumkin ekan. Demak, kodni ko'chirib olamiz, VS Code'ga o'tib, bu yerga joylab, e'tibor beringlar, endi birinchi elementimizda W chiziqcha 25, ya'ni width 25%, keyingisi W chiziqcha 50, ya'ni 50% va shunga o'xshagan qiymatlar ko'rsatilganini ko'rishimiz mumkin. Saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishimiz mumkin, bizda rostdan ham 5 ta element va endi ularning har biri ma'lum bir width qiymatiga ega ekan. Va endi xuddi shunday faqat height ko'rsatish imkoniyatiga egamiz. Bu kodni ko'chirib olib, bu yerga joylab, endi e'tibor beringlar, bizda h chiziqcha 25, ya'ni height 25%, h chiziqcha 50, ya'ni 50% va shunday qiymatlar ko'rsatilganini ko'rishimiz mumkin. Buni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, endi elementimiz rostdan ham height xossasi uchun 50% qiymatga ega ekan. Va keyingisi max width ko'rsatib o'tish
Demak, agar elementimizga max width 100% ko'rsatib o'tmoqchi bo'lsak, MW, ya'ni max width xossasi uchun chiziqcha 100, ya'ni 100% qiymatini quyidagi klass yordamida ko'rsatishimiz mumkin ekan. Buni saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak va inspect yordamida bu elementimizni ko'radigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, pastroqda max width uchun 100% qiymat ko'rsatib o'tilgan. Endi esa xuddi shunday faqatgina max height ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Demak, buni joylab, endi MW ning o'rniga MH, ya'ni max height ko'rsatib, bu yerda 100% qiymatini ko'rsatib o'tdik. Saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana rostdan ham endi elementimizga 100% qiymatga ega bo'ldi. Demak, endi bu ko'rganlarimizni ota-ona, ya'ni parent elementga nisbatan o'lchov tayinlash uchun maxsus klasslar edi, lekin biz CSS da dasturlash kursida ham o'tgan edik. Viewportga nisbatan ham o'lchov ko'rsatib o'tishimiz mumkin va bu odatda VW yoki da VH o'lchov birliklarini ko'rsatish orqali amalga oshirilar edi. Demak, hozir biz xuddi shuni ko'rib o'tamiz. Kodni ko'chirib olib, bu yerga joylab, e'tibor beringlar, endi birinchisimizga min VW 100, keyingisi esa min VH 100 va pastigisi VW 100 va oxirgisi VH 100 klasslariga ega. Demak, birinchisi biz uchun max width'ga 100 VW o'lchov birligini ko'rsatib o'tadi. Keyingisi esa min height uchun 100 VH va uchinchi klassimizga width uchun 100 VW, oxirgisi esa height uchun 100 VH qiymatini ko'rsatib o'tadi. Saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak, mana birinchi elementimiz rostdan ham min width uchun 100 VW qiymati, keyingisi esa min height uchun 100 VH qiymati, uchinchisi esa width uchun 100 VW va oxirgisi height uchun 100 VH qiymatini ko'rsatib o'tayotganini ko'rishimiz mumkin. Bu VH, VW o'lchov birliklari bo'lib, viewportga nisbatan bu o'lchov birligi tayinlanar ekan. Bu haqda yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun albatta CSS da dasturlash kursiga o'tib, o'lchov birliklariga bag'ishlangan darslarni ko'rib chiqishingizni maslahat beraman. Va o'ylayman, bu ham tushunarli bo'ldi. Bu haqda yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun docs, utilities, sizing va bu yerda sizing bo'yicha yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishlar mumkin bo'ladi. Va darsimizni shu qismida tugatsak bo'ladi. Endi esa keyingi darsda biz sizlar bilan Bootstrap'ning qolgan utilita klasslarini ko'rishda davom etamiz.